Alisher, shu yerda o'tiribsizlarmi? Kim? Seni ko'rgani onang kelibdilar. Nima? Onam? Xolajon, kelavering. Shu yerda ekan. Ha? Assalomu alaykum. Bolam. Bolam, yaxshimisan? Siz kimsiz? Yo'q, qanaqa oyim? Og'ayni, toming ketganmi? Bu ayol meni onam emas. Sen jinnimisan? Ko'chada kimni ko'rsang, onangni boshlab kelaverasanmi? Siz kimsiz o'zi? Men sizni tanimayapman. Uzr. Adashib qoldim, o'g'lim. Men sizni o'g'lim bilan adashtirib qo'yibman. Ko'zim sal xiralashib qolganda. Mayli, hechqisi yo'q hali. Meni o'g'lim boshqa Alisher. Bu yigit emas ekan. Aniqmi? Aniq, aniq. Kechirasizlar. Kechiringlar. Yaxshi o'tiringlar. Og'ayni, duch kelgan odam olib kelaverasanmi? Sudrab. Opajon, shoshmang. Yaxshi ish bo'lmadi. Bolaginamni uylantirib qo'ydim. Opajon, sizda ayb yo'q. O'sha o'g'lingiz uyalishi kerak qilgan ishidan. Bekor